Mana hozir Mazori Sharifda mana men turgan joyda elektr bor. Elektr yonib turgan, hamma yaxshi foydalanib turibdi, lekin bu elektr qishda yozda farq qiladi. Yozda umuman ketmaydi desak bo'ladi, lekin qishda goy ham elektr uzilib, goy ham shunday uzilmasdan to'xtaydi. Kecha masalan bir chog'ida kelsa, bu chog'ida pas keladi. Bunga mana barq mas'ullari ba'zi bir texnik muammolar, sovuq sababli texnik muammolarni sabab qiladi. Lekin shimolda mana O'zbekiston, Tojikistondan kelayotgan bu barq yo elektr xizmatlari butun qishloqlarda yo'q. Misol barqni taqqoslaganda barqda 7-8 tumanda barq yo elektr xizmatlari u yerga yaratilmagan, u yerga olib borilmagan va bunga sabab ham o'sha tumanlarga elektr poyalari olib borilmagan. Bu yerdan masalan elektr o'sha laynlar o'tmagani sabab u yerda barq yo elektr mavjud emas. Ammo qishloqlar umuman mana bu solar nomli bir quyoshdan oladigan barq uskunasidan foydalanishadi va umuman olganda shaharlarda elektr bor. Qishda goyi ketsam goyi kelsa ham shu barqdan foydalanib turishibdi, odamlar rozi. Lekin Mazor Sharifda mana 1 kilovat barq 13 sentga turadi. Bu boshqa joylarga qaraganda, masalan Kobulga qaraganda qimmat turadi va bundan mardim shikoyat ham bor qilishgan. Bu arzonlashsin degan gapni ham aytishgan, lekin hozir arzonlamagan. Har holda mardum mana bu O'zbekistondan kelayotgan barq yo elektr quvvatidan, xizmatidan rozi va odamlar yaxshi foydalanishadi. Mana gaz degan narsa bu Afg'oniston shimolida yo'q, faqat odamlar umuman uyni isitish, goy ham oziq-ovqat pishirishda mana shu elektrdan istifoda qilishadi yo foydalanishadi.